Ushbu dasturimizda siz yoqtirgan mevalarga asoslanib, sizning fe'l-atvoringiz haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, boshladik. Qulupnay, yoqimtoy, xushmuomalasiz. Hamma bilan birdek til topishasiz. Hasad sizga yot tushuncha. Arzimagan narsalar uchun asabiylashmaslikka harakat qilasiz, biroq kuyinchak insonsiz. Shaftoli mevasini yoqtirganlar. Doim hammaning diqqat markazida turishni istaysiz. Ochiq ko'ngil va haqiqatgo'y, kechirimlisiz. Juftingiz uchun doim suyuklisiz. Gilos, nazokatli, muloyim va bag'ri keng. Tuyg'ularingiz har bir qilgan ishingiz yurakdan. Hazil mutoyibani sevasiz. G'iybatdan esa uzoqroq yuring. Olma. G'ayritabiiylikni yoqtirasiz. Doim birinchilikka intilasiz va buni uddalaysiz. Sizdan zo'r rahbar chiqadi. Sayohat qilish jon udilingiz. Mandarin mevasini sevuvchilar uchun juda ham odoblisiz. Muammolardan qo'rqasiz. G'ururingiz sabab o'z o'rningizni yo'qotmaysiz. Atrofingizda yaxshi do'stu yoronlaringiz ko'p. Bitta kamchiligingiz ba'zan jiddiy ish tuta olmaysiz. Banan, sevimli, yoqimli va jo'shqin insonsiz. Sizga o'zingizga bo'lgan ishonch yetishmaydi. Xolos, hamma narsani uddalaysiz, ammo o'zingizdan ko'nglingiz to'lmaydi. O'rik, yolg'izlikni xayol surishni yaxshi ko'rasiz. Faqat yaqin insonlaringizgagina ko'nglingizni ochasiz. Ijodkor insonsiz. Tuyg'ularingizni qog'ozga tushiring. Apelsin, sabrlisiz. Yangilik yaratishni va tezkorlikni istaysiz. Umidsizlikka tez berilasiz. Do'stlaringizdan ham shubhalanasiz. Unutmang, bu sizga yarashmaydi. Kanalimizga a'zo bo'ling va sizlarni hayron qoldiradigan ma'lumotlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosing.